Bir bahor bo'lgandi, beqaror edi, dilga ishq qo'ngandi, beg'ubor edi. Bir go'zal kulgandi, betakror edi. Bu olis 18 yoshimda edi. Bu olis 18 yoshimda edi. Jiydazor poyoni hech ko'rinmasdi, tonggacha kezardik, oy erinmasdi. Bizlarga baxtlab qushlar tinmasdi. Bu olis 18 yoshimda edi. Bu olis 18 yoshimda edi. Ko'ylagi oq edi, beg'ubor edi, meni maftun etgan bir ifor.